tongni yaxshi kayfiyat bilan boshlash uchun televizorlarni aynan MTV kanaliga o'tkizgan aziz yurtdoshlar. Va alaykum, rahmat. Maza qildik, bopladik. Hoy, efir ketyapti. Efirga hali bor, yulduz. Shoshilmang. Vaqt bo'ldi. Hatto bir daqiqasi ham o'tib ketyapti. Vaqt bo'lgani yo'q, sizning soatingiz oldinda yulduz. Kechamda bo'ling, salomlashing, sharmanda qilmang. Men qarang, men soatimni metroda to'g'rilayman, bildingizmi? Nima? Ha, nima? Nima kulasiz? Siz mashinada yurardingiz shekilli. Ha? Mashinada yuraman. Ha. Ha. Mashinam metro oldik qo'yib, metroga tushib keyin kelaman. Yolg'onlarim shu o'zing kecha. Yolg'onchi, boshlang. Men qarang. Nima bo'ldi sizga o'zi? Nima bo'pti menga? Tasvirga olish maydonchasimi, repetitsiyagami, teatrga ham, qayerga bo'lsa ham har doim kech qolib yurasiz-ku. Men kech qolarmidim? Siz kech qolasiz. Men hech qayerga kech qolmaganman. Har doim kech qolasiz. Nima deyapsiz? Oldingi safar ham ko'zguga qarab ko'rsatuv boshlashi esdan chiqargansiz. Mana tele tomosha bilan birga, to'g'rimi? Ha? Ha, ana, to'g'ri. Men yaqin orada o'zgardim. Qaysi yaqin orada? Qachondan? Bugundan boshlab. Nima kulasiz? Bugundan, yaxshi. Bugundan boshlab hamma ishlarimni juda katta bir muddat bo'pti-da o'zgarganingiz. Bo'pti, salomlashing. 5 4 3 2 1 Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar. Shirchoy dasturini tomosha qilib, kayfiyatini 100 darajaga ko'tarish ilinjida o'tirgan aziz va ashaddiy muxlislar. Hammasini o'z vaqtida bajaryapmiz. Yana vaqt dedi. Xo'sh, vaqt bo'yicha endi nima qilishimiz kerak? Vaqt bo'yicha endi mehmonlarimiz kelish kerak. Mehmonlarimiz kimligini aytganingiz ham yo'q. Mehmonlarimizni tanishtirib o'taymi? Bo'pti. Unda aziz teletomoshabinlar, bugun bizning studiyamizga bir emas, ikki yosh iste'dodli aktrisa tashrif buyurishadi. Keling, ular kelishidan oldin men ularni rolini bitta-bitta ijro etib beraman. Siz esa ularni kimligini topishga harakat qilasiz. Birgalikda topamiz, tomoshabinlar. Qarang, birinchisi. Umid aka, uzum yegim kelyapti. Xo'sh. Bildim. Kulishingizdan bildim. Bildim. Men sizni ham bildinglarmi? Topdinglarmi? Topganlar, topmaganlar etmay turing. Endi ikkinchisi. Siz yordamingiz kerak bo'ladi. Meni. Replika aytib turasiz. Xo'p, kelish. Faraz qiling. Xo'p. Daryo bo'yi. Men o'zimni suvga tashlamoqchiman. Xo'sh. Va siz meni qutqarish ilinjida yonimga kelasiz. Ha. Menimcha men bu filmni bilyapman, qaysi filmligini. Va albatta mehmonimiz kimligini ham bilyapman. Xohlasa so'zini aytib turishim mumkin. Juda ham xohlardim. Qani, ketdik, qani. Ketdik. Hoy, nega bunday qilyapsiz? Bu xato, bu qilayotgan ishingiz. Nima qilyapsiz? Tashlamang o'zingiz suvga. Keting. Bu yerlar yomon yer. Keting. Tanidim, tanib, menimcha tomoshabinlarimiz ham allaqachon bilib bo'lishdi. Endi faqatgina mehmonlarimizni ism familiyalarini aytib, ularni chiroyli kutib olishimiz qoldi, xolos. Xo'sh, xo'sh, bo'ling, bo'ling. Vaqt bo'yicha yutqizyapmiz, bo'ling. Yana vaqt, mana vaqt bo'ldi. Tanishtiring, chaqiring, olib qo'ying, bo'ldi. Demak, mehmonlarimiz Firuza Normatova hamda Xurshida Arabshoyeva. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar, xush kelibsizlar. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar studiyamizga, marhamat. Oho, bugun qizlarning orasida qop ketar ekan. Jim turing, jim turing. Xo'sh, rollarni qanaqa ijro etdim? Zo'r. O'xshadimi ozgina bo'lsa ham? O'xshadi. Rahmat. Xafa bo'lmanglar, shunaqasi ham bo'lib turadi endi. Shunaqa yomon ijrolarni ham ko'rib turish kerak ba'zida. Hammasi joyida. Endi menimcha tomoshabinlar bilan ham so'rashib qo'ysanglar yaxshi bo'lardi. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Assalomu alaykum qadrli tomoshabinlar. Barchangizga xayrli tong. Sizlar g'ibatlashib turinglar, men sizlarga choy olib kelaman. Shirchoy ikkita. Xo'p, xo'p. Xo'sh, nima yangiliklar ijodlarda, hayotda? Yangiliklar ko'p. Xo'sh, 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 xo'sh. Yaqin kunlarda xohlasam Ehtiyot bo'ling, kamper degan bir yangi komediya ustida hozir tayyorgarlik ishlari bo'lib o'tmoqda. Va albatta, syomka jarayonlari boshlanadi. Xo'p. Hozircha eng
En yangi, yangiligim şu. Hozircha yangi proyektlarda ishtirok etyapman, lekin hozircha bu sir bo'la qolsin. Mayli, sir bo'lsin. Tomoshabinlarimizga ham albatta bu yangilik bo'ladi. Choyga qaraylik. Rivatlashib bo'ldinglarmi? Rivatlashib bo'ldik. Xo'p, ijod haqida hozir so'radilar. Ijoddan tashqari. Deylik, umuman hozir hayotda erkin ijod sifatida bir qandaydir ijod namunalaringiz bormi, yo'qmi? Erkin ijod menimcha har birta ijodkorda o'zini qanaqadir hobbisimi, shunaqa bir erkin ijod turi bo'ladi. Shaxsan menda masalan ko'chada har xil odamlarni ko'ramiz, har xil xarakter ko'ramiz. Va shunaqa qanaqadir biror kunimda qiziq bir voqea bo'lsa, yo esda qolarli qanaqadir dialog eshitib qolsam, shunaqa biror narsalar bo'lsa, albatta uni yozib qo'yaman. Va albatta, kelajakda menga u kerak bo'ladi. Latifa o'ylab topdingiz. Yo'q, hozirgi kunda ma'noda kundalik sifatida yuritar ekansiz, to'g'rimi? Ha, kundalik hamda bo'lmaydi buni. Masalan, bunaqa hodisalar har doim ham bo'lmaydi. Lekin bo'ladi hayotda. Albatta, o'shalarni yozib qo'yaman va ko'p bunaqa yozganlarim kliplar, ssenariylariga yoki filmlarda dialoglarga kerak bo'ldi. Ta'sirlantirgan, hayajonli bir qanaqadir voqealar doim yozib yurasiz. Ha. Nega buni o'g'irlagan? Men bu meni odatim. Firuza, qaysi birini, qaysi klipga ishlatgansiz? O'sha g'oyasini, voqeani yoki filmdami? Yaqinda shu 9-raqamli bemor filmi katta ekranga chiqdi. Bu film ssenariysini dadam ikkalamiz yozganmiz. Yo'q. Va o'sha filmda masalan o'sha film ssenariysini yozish uchun alohida bir shunaqa insonlarni kuzatishga to'g'ri keldi. O'zimiz qidirib ham, izlanib ham yozdik, ham yo'limizda uchragan ana shu dialoglar, ko'p sevishganlar orasida bo'ladigan suhbatlar ham shu ssenariyga kiritdik. Hasan Husan Atabayevlar tomonidan suratga olingan bir nechta kliplarda shu g'oyalarim yoki o'sha yozib borgan narsalarim ishlatildi. Qo'l keldi. Qo'l keldi, to'g'ri. Yaxshi, yaxshi. Sizcha xurshida? Men esa karney chalishni o'rganyapman. Doira chalishni o'rganyapman. Bor, dutor chalishni o'rganyapman. Yo'q. Keyin miniatyura san'atidan ozgina xabardor bo'ldim. Har jabhada o'zingizni sinab ko'ryapman. Xo'sh, natijalar qanday? Yaxshi. O'zimda bitta narsani sezdimki, har bitta shu san'at turiga qanaqadir o'zimda ishtiyoq bor ekan. Ishtiyoq. Xo'p. Xo'sh. Endi nima qilamiz? Vaqt bo'yicha. Vaqt bo'yicha biz foydali nonushtaga o'tishimiz kerak. Qizlarni oshxonaga taklif qilgan holda. Jonidil. Keling. Bu bizning oshxonamiz bo'ladi. Marhamat. Endi mayli, uzr, kechirasiz. 5 soniya, 5 soniya vaqt bering. Mayli, berdim. Aqling bo'lsa, ayollar orasiga qo'shilma. Shuncha qilib o'tiraman. Bemalol. To'g'ri qilasiz. Ishingiz to'g'ri bo'ldi, akbar. To'g'ri, to'g'ri. Men to'g'ri ishlarni juda ham ko'p qilaman. Bilamiz, bilamiz. Sizdan farqli o'laroq. Rahmat. Xo'sh, bugun foydali nonushtaga nima tayyorlaymiz? Foydali va vitaminlarga boy buterbrod. Buterbrodlar. Yaxshi. Buning uchun bizlarga salat. Salat bargi. Pomidori. Aha. Brinza, pishloq. Kelisha olmayapsizlar. Sariyog va non kerak bo'ladi. Aha. Demak, biz barchamiz bilamizki, aziz teletomoshabinlar, sutli mahsulotlar kalsiyga boy bo'ladi. Salat bargida qanaqa vitaminlar bor? Ular inson organizmi uchun nimasi bilan foydali? Salat bargi qon aylanish sistemasiga juda ham foydali. Aha. Keyin bunda ko'p mineral va B1, B2 vitaminlari juda ko'p. Juda ham yaxshi. Demak, ishni nimadan boshlaymiz? Men nonni sariyog'da qovurib olaman. Firuzaxon? Pomidori bilan brinzani to'g'rashadi. Demak, sizga mana sizga taxtakash, Xurshida, mana bu sariyog'dan foydalanishingiz mumkin. Aziz teletomoshabinlar, biz sizlarga Xurshida Arabshoyevani tanishtirishga hojat yo'q deb o'ylaymiz, chunki barchamiz sevib filmlarini tomosha qilgan rejissyor Rustam Sadiyevning Baron
deb nomlangan filmida bosh qahramon rolini ijro etdilar. Xurshidaxon, ilk debyut film bilan sizni tabriklaymiz. Tabriklaymiz. Rolni juda ham yaxshi ijro etgansiz. Endi ilk film bo'lgani uchun unda taassurotlar boshqacha bo'ladi, hissiyotlar boshqacha bo'ladi. Mana shu taassurotlar haqida bir og'iz gap gapirib ketsangiz degandik. Ha, bizga juda ham qiziq. Ishlashdan. Siz ishlayvering Firuzaxon. Xo'sh, nimaga kelganingiz bilyapsiz studiyaga? Ha, yaxshi. Ishlashgan. Anglab yetyapman. Xo'sh, Xurshida. Bu filmda o'ynash juda qiyin bo'ldi desam ham bo'ladi, chunki ijroyim albatta hayajonli bo'ladi. Hayajonli va qiziqarli lahzalarga juda boy. Nima qiziqarli bo'ldi? Qiziqarli bir voqea bo'ldi. Bo'ldi. Nima bo'ldi? Qani gapirib, suvga tushib ketdingiz. Yo'q, unaqasi bo'lgani yo'q. Mayli, aytib beraman. Xo'p, qani. Faqat Ulug'bek Qodirov mendan xafa bo'lmasin. Ulug'bekni biz o'zimiz tutib qo'yamiz. Ulug'bek Qodirov xafa bo'lishi. Xurshidadan aslo xafa bo'lmang. Qahramonim Zebo o'zini osganidan keyin. To'xtang, shu Zeboxon o'zini osib tursin. Feruzaxon, siz nima qilyapsiz? Nima maydalab tashlayapsiz? To'rt burchak, to'rt burchak. To'rt burchak, to'rt burchak. Tushunarli. Doming. Osyapti. Qahramonim o'zini osganidan so'ng yotoqxonaga olib kirib qo'yishadi. Uni yotoqxonaga olib kirib qo'yishadi, xo'sh. O'sha paytda yig'lashim kerak edi. Stop kadr bo'lganida Dilorom Egamberdiyeva yonimda o'tirgan paytlarida quloqimga qaragin, Ulug'bek Qodirovni burni qanaqadir menga katta tuyulyapti deganlar. Vohaholab kuldik. Keyin albatta bundan keyin, bu kulgulardan keyin sizni yig'laganingiz umuman kelmadi. Kelmadi. Lekin Ulug'bek Qodirovni burni unday emas aslida. Yo, bizga bizga balki charchaganimizga shunaqa tuyulgandir yoki chiroq noto'g'ri qo'yilganiga balki shunaqa ko'ringandir. Ko'ringandir. Mayli, albatta meni nazarimda bundan Ulug'bek Qodirov hech ham xafa bo'lmaydilar. Nima bo'lyapti? Xo'sh. Xo'sh. Brinza. Brinza tayyor. Xo'sh. Nima so'ydi bo'ladi? Pomidor. Biz kanalda ko'rganmiz, pomidor qahramoni bor. Multiklar ishlangan, albatta ko'rganmiz, shashidalar pishiradi. Yoki yerlarni qazib, shu MTV kanalini labelini. Demak, salat barglarini non ustiga qo'yib chiqdik. Endi esa pomidor bilan pishloqni, menimcha, nima qilamiz, Feruza? Brinza. Ha, brinza. Kechirasiz, kechirasiz albatta. Rahmat. Hech bo'lmasa, hozir tanganingiz uchun rahmat. O'zi umuman olgandachi, Xurshida, Feruza bilasan, uncha-muncha narsani tan olmayman. Men hammasini eshityapman. Bugun meni tanqid qilavermang, bo'ldi. Feruza, meni tarafimni ham olinglar, sizlar ham. Rostdan ham yulduzga e'tibor bermasdan sizlarga e'tibor bering. Nonushtaga e'tiboringizni qaratishingizni so'rab qolardik. Nonushta qanday ko'rinishi? Qanaqadir ajoyib. Baranligi odamni quvontiradi. Quvontiradi. Toppa to'g'ri aytasiz, Xurshida. O'zbekchani yaxshi bilarkansiz, Xurshida? Bir-bir. Bir-bir o'zbek tilida gapirib turaman, yaxshi, juda ham yaxshi gapirasiz. Mana bizning nonushtamiz. Tayyormi? Albatta, buni ko'ring. Buni chiroyliligini ishtahani ochib yubordi. Menimcha bunaqa foydali nonushtani men hali iste'mol qilmaganman. Men tezroq yegim kelyapti. Lekin juda ham foydali. Juda ham foydali albatta. Qon foydami? Aziz teletomoshabinlar, mana foydali nonushtamiz ham tayyor bo'ldi. Albatta, bu nonushtani siz ham tayyorlashingizni biz sizlarga maslahat bergan bo'lar edik. Albatta. Feruza Normatova hamda Xurshid Arabshoy tayyorlagan foydali nonushtani ko'rishga ruxsat etamiz. 1 2 3 ketdik. Vau! Haqiqatdan ham ishtaharim ochilib, hozir mana shu foydali nonushtani yegim ketdi. Yoqyaptimi sizlarga? Ha? Boshlaylik tezroq. Qani? Kim boshlab beradi? Siz boshlaysiz. Ha, shunaqa. Mayli, mayli, mayli. Xo'sh, qani? Yo'q, to'xtang, uzr. Xo'sh. Shoshmay turinglar hozir. Bo'pti, Feruzaxon, oling mayli. Oling. Xo'sh. Voy. Judayam mazali. Nima ovqat qildingiz, ha? Yoqmadimi? Umuman bemaz. Voy.
Akbar Hoca şunaka hazırlaş buradı. Diş gerek mi? Her sefer kandı mezeli yediğimiz. Benim bilişim ne kadar geldi? İki kelimeyle raksben şoğullanıyorsunuz. Şunu değil mi? Doğru. Qayerda o'qigansizlar? Shu raqs bilan shug'ullanishni yoki o'zingizlarda shundaygina oddiygina xohish bo'lganmi? Men xoreografiya kollejida o'qiganman 5 yil. O'qish o'qigan paytimda Sabo davlat ansamblida ishlaganman. Ishlagan paytlarimda chet yerlarga festival munosabati bilan chiqamiz va 2010 yilda Koreya mamlakatida Shonan degan shahrida festivalde iştirak ettim. Birinci oranı hap kegemiz. Yaxşı. Neşte davlat uyarıda iştirak etken? 20 bitti. 20 bitti. 20 bitti davlat içinde sizler birinci oranı hap kegemiz. Lekin Gran Prix'sini Filipin mamlekatı hap getirdi. Lekin bize ondan hafı bulmadık. Çünkü birinci oranı... Albatta. Yaxşı yutuq. Feruza, bilishimizcha, siz ham o'zbegim yoshlarida qatnashgansiz. Shu taassurotlar haqida, chunki siz ham ko'p chet ellarda yurgansiz, shu taassurotlar haqida bir gapirib bersangiz. O'zbegim yoshlari ansambli shu institutda talabalik yillarim, oliygohda o'qigan paytlarimda bu ansamblga juda qiziqardim. O'sha ko'rib ularni har xil davlatlarda bo'lishlari juda qiziq bo'lardi va kastingga bordim, qabul qilindim raqs bo'yicha. Shundan keyin shu ansamblga kirgan yilimdan boshlab bir necha davlatlarda, festivallarda bo'ldik. Ko'pgina davlatlarda birinchi o'rinlar, ikkinchi, uchinchi, hatto ba'zilarida Grand Prix ham olganmiz. Qaysi davlatda bo'lgan shu voqea? Bu Fransiyada bo'lgan. Fransiyada. Shu o'rinda bir narsani aytib o'tmoqchiman. Men ham raqsga qatnashganman. Gap bu yerda ekanda. Biz ham chet el safarlariga albatta chiqqanmiz va Koreya mamlakatida Haisyul degan festival bo'lib o'tganida biz ham Grand Prix yutib kelganmiz. O'shanda bir qiziq voqea bo'lgan bizda. U paytlar tilni yaxshi bilmasdik va Koreya aholisi bilan undan tashqari u yerda 22 davlat qatnashgan edi. Biz ular bilan imo ishora qilib gaplashardik. Eng qiziqarli ish bo'lgan va o'shanda biz bir-birimizni tushunganmiz. Mening nazarimda bu eng qiziqarli bir voqealar bo'ldi. O qorningiz ochgan bo'lsa bitta somsa bering. Mamnaqa bo'ladi. Mamnaqa bo'ladi. Bo'ladi. Yam-yam. Endi men ham bir sir ochaman. Xo'sh, siz ham raqsga qatnashganmisiz? Qatnashganman. Men to'g'ri aytsam, reytingga tusha olmaydigan erkaklar raqs ansamblida ishtirok etganman. Va u yerda hech qanaqa chet ellarga chiqmasdan, hech qanaqa Grand Prix yutmaganmiz ham. Mana. Bir kun ijod qilib shu bilan yopilib ketdi. Ritmga tusha olmaydigan erkaklar. Raqsansan. Bunda natijaga qanday qilib erishdingiz, Akbarxo'ja? Juda ham oson edi. Hech nima qilmadik. Yo, albatta bu hazil mo'g'anda, mana raqs to'g'risida juda ham ko'p gaplar gapirdik, to'g'rimi? Lekin qo'shiq bo'lmasa, kuy bo'lmasa qanaqa qilib raqsga tushasiz? To'g'ri. Qo'shiq. Gapni qayerga olib kelyapsiz? Soatga, vaqtga qarang, vaqtga. Xo'sh. Qo'shiq bo'lmasa, kuy bo'lmasa, raqs ham bo'lmaydi. Biz yana bir mehmonimiz bor. Birozdan so'ng ularni kutib olamiz. Sizni ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Kayfiyatimiz yanada oshib ketdi. Sizning kayfiyatlaringiz qalay? A'lo darajada. Juda ham zo'r, men juda ham xursandman. O'zimizni san'at ahli, o'zimizni do'stlarimiz. Tomoshabinlar bilan bir so'rashib qo'yasizmi? Assalomu alaykum azizlar. Yangi tong muborak bo'lsin. Juda ham xursandman sizlar bilan ko'rishib turganimdan. Mamnunman. Biz ham xursandmiz. Sababi ayniqsa men xursandman, to'g'ri aytsam. Mana bu. Mana bu. Mana bu ertalabdan beri bijir-bijir qilib quloqim yana yeyapti. To'g'risi. Men bir ma'lumotga egaman. Sherzodbek qo'shiq ichidan tashqari aktyorlik sohasida ham o'zlarini sinab ko'rganlar va sinab kelmoqdilar menimcha. Shuler nomli musiqiy akademik litseyda o'qiganman, tamomlaganman. O'sha paytlarda siz gapirib turing, men sizga choy olib keldim. Bemalol. O'sha paytlarda siz gapirib tura olaman. Siz eshitinglar yo'q. Eshityapman. O'sha paytlarda to'g'risinsam qo'shiqchi bo'laman deb qiziqmaganman. Aksincha, har xil seriallar bo'lardi. O'zbek seriallari bo'ladimi, hind seriallari bo'ladimi, koreys seriallari bo'ladimi, kino bo'ladimi? Ko'rsam
qaysidir qahramon yoqib qolsa menga bilmayman o'zidan hozir shuni obrazga kirib olardim. Juda ham yaxshi. Kirib olib maktabda ham o'shanaqa bir obraz yurib qanaqadir kirib qolardi bir yurardik nima qilib. Junsang bo'lmaganmi? Bilasizmi kim bo'lganmi? Aytmoqchi bo'lganimki. Mayli yaxshilab kulib oling. Marhamat. Issiqqina shir choylardan oling, mazasini tatib ko'ring-chi. Rahmat, qaniqani. Yoz, yoz iforida gibdi bola bor edi. Shunda serial bor edi, esingizda bo'lsa. Bosh qahramon. Ha, o'sha bosh qahramon. O'sha juda ham yaxshi o'ynagan rolini bilmayman. Shunga o'sha qiziqaman bu sohaga juda ham. Sizlarni ko'rib havas qilib, sizlarni bu masalada ko'p gaplashganmiz, masalasida. Ochig'ini aytganda, o'zingiz xabaringiz bor. Minavar Abdullayeva, ustoz san'atkor, juda ham ko'pchilikda murabbiylari bo'ladi, ustozi bo'ladilar. Shu insondan dars olishga musharraf bo'lganman. Qo'ldan kelgancha aynan kliplarda yoki bu joyda ishlatganda o'zimni kliplarimda foyda beryapti. Hattoki aktyorlik mahorat shunaqa narsa ekanki, buni sizlar bilasizlar bu narsani. Inson qo'shiq aytganda ham sahnaga chiqqanda baribir agar o'sha narsani his qilib ijro qilsa, baribir uni ta'siri boshqacha bo'lar ekan. Men buni endi tushunib, Minavara Abdullayeva ustoz san'atkordan o'rgangan eng sizga ta'sir qilgan bir darsmi, bir qanday bir yo'nalishmi, uslubmi, nima o'rgansiz ulardan? Eng asosiy o'rgangan. Menga ustozi bitta narsalar yoqqanki, endi bitta narsa qaysi aynan aytayotganingiz uchun bittasini, bittasini aytib o'tmoqchiman. Shunday hech qachon unutmaydigan, albatta bitta narsa esimda qoladiki, har bitta o'quvchiga o'zidan kelib chiqib turib vazifa berardilar-da. Ya'ni undan boshqa odam yasashga harakat qilmasdilar. Individual ravishda unga, individual masalan, xarakteriga qarab o'ynamagan. Iloji boricha o'zing his qilgan o'sha narsani deb o'rgatardi. Shu narsa har doim ko'pincha menga yordam beradi shu narsa. Tushunarli. Ya'ni kim kechinma san'at bo'yicha siz ishlashga ko'proq majbur qilganlar. Shunaqa. Sherzodbekning yor yor deb nomlangan qo'shig'iga ishlangan video ketma-ketlikni hozir televizor orqali biz ko'ryapmiz. U yerda siz bosh rollarni ijro etgansiz. To'g'risini aytsam, bu klipni o'zim ko'rganimda juda ham ta'sirlanib ketdim. Ashuni ham juda ham chiroyli, juda ham ta'sirchan va klip ham juda ham syujeti chuqur, dramaturgiyaga boy. To'g'risini aytsam, men sizdan bunday ijroni kutmagandim. Juda ham chiroyli ijro etdingiz. Rahmat. Uyalib, birinchi. Rahmat. To'g'risi, aktyor insondan, aktrisa insondan bunaqa gaplarni eshitish juda ham baxt bo'lsa kerak, haqiqatdan ham. Oshirib gapirmayapman, rostdan ham. Men bular ham haqiqatdan to'g'risini gapiradigan odatlari bor ba'zida. Hoy Akbarxo'ja. Ba'zida, ba'zida. Shu klip haqida bir og'iz gapirib bersangiz, qiynalmadingizmi rol ijro etishga? Mualliflar, eng asosiy savol. Ijodkorlar, ijodiy guruh. Ijodiy guruh, rejissyor, taniqli rejissyor, okamdek bo'lib qoldilar bu klipdan keyin yaqin bo'lib qoldik. Sanjar aka Matkarimov. Operator, yaqin do'stim, qadrdonim Jahongir Ibragimov. Ajoyib inson. Shunaqa. Davron aka, Asqarov, chiroq ustalari. Juda ham ko'p ijodkorlar qatnashdi. Endi hammasini sanab o'tsam, mana bu joy dasturi tekmay qolsa kerak. Ayniqsa bugun juda ham masala qiyin. Yulduzxon ko'ryapsiz, vaqt masalasi. Odam olib kelyaptilar. Shunaqa. Juda ham minnatdorman ulardan. Albatta oson bo'lgani yo'q. Nimagaki boshida esimda bor syomka paytida kuyovlar surib bir nimalar qilishayotganda men endi bilasiz-ku san'atkor aynan xonandalar qo'rqishadi. O'zini bejatishga yoki sochini nuqroq qilib olishga, qanday joyni to'g'rilab chiroyli qilib yurish kerak ekan. Qilishuvdi. Aka nima qilsiz? Juda ham oshirib yubordingiz-ku deb mana artdim. Shunaqa keldilar oxiri. Bo'lmagandan keyin. Sherzodbek aka jonim dedilar. Aytsam. Shunaqa gapirdilarki, men ishondimda. Ko'zimga qarab chetga olib, aka jonim, iltimos menga imkon bering, menga ishoning menga. Siz ishonmasangiz bo'lmaydi. Menga ishonish kerak edi. Bu Sanjar Matkarov aytyapti sizga. Bo'ldi, o'kinasizki ishonaman dedimda, ishontirdilar. Keyin endi nimaga ham ishondim deb qo'ygan joylar men bo'ldi. Klip syomka olinmoqda, sal soch qurib qolsam, nos sunoq yuborib. Yuzligi turib onam oti bir nimalar qilib. Bundoq g'aribmanda endi o'zim rozi bo'lib qo'ydim. Boshqa lekin oxirida nima deydi? Klip natija juda ham menimcha o'zimga yoqdi, to'g'risini aytsam. Menda ham sizga savolim bor. Rostdan ham klipingizda juda mahoratli ijro etgansiz. Rahmat. Oshiq rolini juda mahoratli ijro etgansiz. Hayotda ham shunaqa oshiqmisiz? Yaxshi. Shu yo'q, yomon ekansiz. Jim o'tirgandan qo'rqmaysiz? Qani? Endi bilasizlarmi, deb o'ylab qolaman. Mana fikrimcha endi
şu narsani his qilmaganki, demak qo'limdan kelsa kerak deb o'ylayman. Men o'zi ota-onam ham sevish turmush qurishgan. Biz chunki muhabbatda o'shani sevgini ko'rib katta bo'lganmiz-da. Buni qancha gapirsangiz ham kamda. O'zbek xalqining umuman sharq mamlakatdagi xalqlarni menimcha yuragiga singan bo'lsa kerak. Juda ham chiroyli sevgi, juda ham nima deydi? Ertaklarni bekorga eng zo'rlari yoki hikoyalarni, dostonlarni eng zo'rlari shu yerdan chiqsa kerak deb o'ylayman. Sharqdan. Sharqdan chiqqan albatta. Menimcha bu qonimizda ham bo'lsa kerak. Bo'la olaman, qo'limdan keladi. Bu gapingiz bilan haligacha oshiq bo'lmaganman demoqchisiz? Mana savol bermoqchi bo'ldim. Yo'q, men oshiq bo'lganman. Oshiq bo'lganman. Moshiq ham bo'lganman. Qoshiq bo'lmasin demoq gapirsak, nima deysiz? Va to'g'ri, faqat hali qoshiq bo'lmadim. Bo'pti, xo'p. Birinchi muhabbat necha yoshingizda bo'lgan? Birinchi muhabbat yo'q. Nima? Hozir hozir hamma narsa ochib tashlayapsizlar. Hech bo'lmasa yoshini ayting, mayli. Siz unchalik maktab paytida deyman-da, ular yo'q, yo'q. O'zimizga ham yo'q qolasiz. Siz yo'q qolasiz hozir. Hamma. Xo'sh. Endi kichkina bo'lganmiz-ku, birinchi marta esimda bor. Juda ham kulgili bo'lsa kerak sizlarga. Bog'chada emas. Maktabda bo'lgan. Necha yoshda? Yaxshi ko'rib qolganman. Birinchi sinfdan yo'q, ikkinchi sinfdan 5-chi sinfgacha bitta qizni juda qattiq yaxshi ko'rganman. Shunaqa narsalar bo'lardiki, kichkina mitti bola edim. Uyga borib, devorni masalan remont bo'yotgan paytida, o'sha payt esimda bor, oppog'ida qo'shib yozib, shep qo'shuv bir narsa deb yozib qo'yib, etmayman sana. Shep qo'shuv bo'lardi. Bolalar sevib bo'lardi. I oyim kelardilar-da, abuga ham yozib qo'yardim ba'zi paytda. Nima bu bolam? Kim yozdi buni? Desa, o'zi turibdi Sherzod. Bilmadim turib. Bilmadim kim ekan. O'zi aktyorlik mahoratiga ega bo'lgan ekansiz. Shunaqa edi. Aytgancha, aziz tomoshabinlar, Sherzodbek yaqinda MTV kanalida o'sha suratga olingan jonli ijro loyihasida ham ishtirok etganlar o'z qo'shiqlari bilan tez orada albatta ushbu chiroyli chiqishni tomosha qilishingiz mumkin bo'ladi. Bir og'iz baribir shu jonli ijro loyihasi haqida ham gapirib o'tib keting. Qo'shiq davomida. Umuman bu taklif menga bildirilganda o'sha nima deydi? Ro'yxatga tushganimdan juda ham xursand bo'ldim. Bu chunki ishonch deb ham. Albatta. Demak, menga ishonishdi va shu ko'rsatuvga meni taklif qilishdi. Juda ham xursand bo'ldim, lekin juda ham qisqa vaqt. Adashmasam bir haftadan sal ko'proq paytda 8 tacha qo'shiqmidi. O'rganishga majbur bo'ldik. Lekin musiqachilarimga ham rahmat aytib qo'yaman alohida. Kechasi uxlamasdan bo'lsa ham, aynan qilib o'tirib bo'lsa ham chalishdi bir narsa qilib. Qo'limizdan kelgancha. Endi o'tda qanaqadir kamchiliklar baribir bo'lishi mumkin. Kamchilik ish bo'lmaydi. Biz ijro qilib yurgan har doimgi qo'shiqlar emas, balki Yevropa san'atidan ham, Hind san'atidan qo'shiqlar bor-da. Dunyo qo'shiqlaridan harakat qildik ijro qilishga va o'zimni yangi qo'shiqlarimni ham repertuarga qo'shdim, yangicha uslubda qilib. Ozgina musiqachilarimni qiynab qo'ydim, to'g'risini aytsam, ular uyqudan qolib, lekin menimcha natija yomon bo'lmasa kerak, chunki milliy tabiatni o'zimiz ko'rib turibmiz, uni nima deydi, sifatini, e'tiborini hamma taraflama, tovush taraflama, kadr taraf hamma taraflama, men to'g'risini aytsam, ko'rganda men qoyil qoldim. Menimcha natija yomon bo'lmaydi deb o'ylayman. Endi menimcha mana hozir shu daqiqalarda teletomoshabinlarimizni kayfiyatini yana ham ko'taradigan, ularni raqslarga tushirib yuboradigan bir qo'shiq ijro etib bersangiz, menimcha zo'r bo'lar. Albatta. Menimcha mana Feruza xonim bilan Xurshida xonim raqsga tushib bersa kerak. Harakat qilaman. Endi ertalabdan yana bahona boshlandi. Xonanda ovoz ochilmagan. Ovoz ochilmagan hali. Albatta, tushunamiz. Qaro-qaro degan qo'shiq. Qaro-qaro o'sha mashhur qaro-qaro qo'shiq. Ijro qilishdi. Qaysi? Siz yoqtirgan qo'shiq. To'g'risini aytsam, oldindan aytib qo'ydim, o'shani aytayin. Shunday. Savollar g'alati bo'ldimi bugun? Kimmi? Oshiq qaro. Ularning orasida. Da, oramizda nima bor? Do'stlik bor. Aka singilchilik bor. Bular bu insonni akalari bilan men juda ham yaqinman. Do'stimiz, juda ham zo'r oila va ijodkorlar oilasi. To'g'risini aytsam, yana bitta narsani aytib ketaman ozgina, vaqtingizni olaman. Ulardan ulardan ruxsat so'rasangiz bo'ldi. Sizga mumkinmi? Men, menchi. Yo'q, sizga yo'q. Ketdik. 16 yo 17 yoshimda uchramading qalam qoshim. Bu kishimga Xurshida xonim dadalarining yoniga borganman. O'zbek film kinosi O'zbek film kinosiga borganimda ko'rib, o'sha inson ko'rishlari bilan aytganlar. Sanda nimadir bor, bolam deganlar. Rasmga olib, fotosessiyalar qilib,
rasmda çıkarıp bir reklama gəm çağırıldı oşa paytda esimde bak. Kendi olgu icatımız boşlanıp getirip qaldı toğru kemədi. Lekin oşa insanın gəpləri ya mənge qanaqadır turtki bu gəndi. İşanç qanaqadır payda bölüşüge oradan verin. Şən üçün bizə oylarını cüdəyən xurmat qılama. Oyla videosumuzu sen bölədi. Şən üçün. Şən üçün qara qara. Şən üçün qara qara. Qara qara qaşlarıga usma sürüp Sumbul sumbul saçları cemalekli urup E kara kara kaşları usma surup Sumbul sumbul saçları cemalekli urup E kaşını kara osige usma koyup E kızları güya ki yahu surma koyup Kaşını kara osige usma koyup Gözler güya ki yahu sürme koyu. Bir narsamız kaldı, kardonki de. E sizden çıkıyordu yani. Jingle. Ya esimden çıkıyordu ki öyle mi? Çünkü kere yatken. Uzur uzur keçirasınız, keçirasınız. Siz vakti karar esimden çıkıyordu. Hızlı dedi. Şu şu. Last kelam biz de hazır jingle buluş gereği. Sizler icra ilerdi. Bu muhakkende biz hoşçakçılardan, aktörlerden sorup duramız. Çırçoy dastörüge atalgen bir 10 saniye mi, 15 saniye mi, 5 saniye mi? Şu bir çırali jingle. Şu kursatörü namı iştirak etken hala. Sizler hem raksiler bilen, boyut turşiler mümkün bo'ladi. Kısa bir aşul adı segen bo'ladi. Şırçoy'a atalgan. Şırçoy Bunda albatta biz Şırzatbek'e müracaat kılamız. İçişkilerde. Ula tadı derslerine biz koşulamız doğru. Albatta. Koşulamız. Belki burası da toplagan aşul ezgi. Yaxşı olgan aşul ezgi. Oşa. Sözler mi özgürtiler? Yorum, örneğe misal için şirçayım deyişmemiz. Haro, haro, ne belki mi özgürtiler? Başladık mı? Başladık. Tavar mısın? Başlayın. Erte bilen türemen şirçay içeydi, baa şirçay içeydi. Ram darara ram dam. Yıldız bilen akbarını ya bir bar kureydi, baa bir bar kureydi. Ram darara ram dam. Ey şirçay ginem, aa şirin çay ginem. Seni kursam kalbimde yok alem ginem, aa yok alem ginem. Ram darara ram dam. Ey şirçay ginem, aa şirin çay ginem. Seni içsem kalbimde. Kalbimde yok alem ginem, aa yok alem ginem. Ram-da-ra-ra-ram-dam. Şırçay. Oda değil, kolda tüketemezdi. Neyince siz Adiz Recep hem de James Peck yazıp bizde mehman bugün korsatın tam aşağı gelsin. Şunun için ahır şimdi yak bilendi. Yo, menga eng yoqqan joy bilasiz qaysi bo'ldi? Randarararar. Ichroqda gapsiz bo'lishim kerak. Rahmat, rahmat, rahmat. Qo'shiq uchun kattakon rahmat. Balki yana bitta qo'shiq aytarmiz? Endi bilmadim, soatga qarab qo'yib. Akbar xo'ja, menimcha vaqtimiz bo'lib qoldi. Azgina vaqtimiz bor, menimcha 3 soniya vaqt ichida gapirishga ulguraman. Selfie qilib olishimiz kerak bo'ladi. Ha, to'g'ri. Esdalik uchun selfie. Albatta, albatta. Qarshiliklar bo'lmasa. Demak, hozir planshetni ham bir deganda paydo qiling. Hozir planshet ko'p vaqt olib qo'ydi. Xo'sh, tayyormisizlar? Tayyor. Kulib turamiz. Merakasmi? Demak, tayyormisizlar? Ha, ha. 1 2 3 ga shirchoy. Bo'ling. 1 2 3 shirchoy. Yıldız? Hı? Aylin. Doğrusunu aytaman. Siz haq bo'lib chiqdingiz. Nimada haq bo'lib chiqdim? O'sha vaqt haqidagi masaladada. Hmm. Mana ko'rsatuvimiz bir soatda o'tdi-yu ketdi. O'zi men har doim haq bo'lib chiqaman, lekin siz buni tan olmaysiz. Ay, nimaga bu bunaqa? Nimaga bunaqasiz? Qanaqaman? Maqtab bo'lmaydi, maqtab turmanku, xop deb ko'rsangiz nima bo'ladi? Voy, xop. Bo'pti. Bir soatlik ko'rsatuv bo'lgandan-ki o'tadi, ketadi-da. Bo'pti, xayrlashib oling, siz bilan keyin gaplashaman. Xo'p, xayrlashing. Aziz teletomoshabinlar. Bugun sizning kayfiyatingizni oz bo'lsa-da ko'targan bo'lsak, biz bundan juda ham xursandmiz. Yangi-yangi gaplardan gapirsangiz bo'lmaydimi? Hamma eski gaplardan gapirasiz.
Qani, o'zingiz bir xayrlashib ko'ringchi yangi kechasiga. Ha, albatta, men marhamat, ko'ring. Qani? Aziz teletomoshabinlar. Kuningiz biz bilan omadli va fayzli bo'lib boshlagan bo'lsa, biz bundan faqat va faqat xursandmiz. Sizlarning ko'nglingizni olish bizdan, bizni tomosha qilish esa sizdan. Bizni ijtimoiy tarmoqlarda ham yo'qlab turishni unutmanglar. Sog' bo'linglar. Ja, yap-yangi gap ekan-a. Yap-yangi. Yap-yangi. Men esa aziz teletomoshabinlar, sizlar bilan aslo xayrlashmayman. Ko'rishguncha deb qolaman. Deb qolamiz. Deb qolamiz. Ko'rishguncha. Men qani? Nimaga vaqt durasiz? Odam shoshildi, men bunaqa ishlamayman. Har birta ko'rsatuvga yangi narsani olib chiqishimiz kerak, bilasiz-ku. To'xtang. Siz nega ertalabdan beri meni tanqid qilyapsiz? Men sizga nima qildim? Nima qildim ertalabdan beri? Bo'ldi. Bo'ldi. Nima?